Assalomu alaykum, günaydin jonlarim, yaxshimisizlar? Yaxshi tomab turdinglarmi? Sog'lig'inglar yaxshimi? Qaranglar mana uni go'zalligini. Tam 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 tam. Mana pizzalarim hozir bo'ldi. Ana oxirsini pishirdim. Pishdi. Bomba chiqdi. Tepadagi onamga, tepadagi qo'shnilarimga berdim. Bitta talaka-talakadan berdim. Kechirasa jonim pizza. Voy ko'chada olib yeymiz desak 80 ming, 80 ming, 90 mingga pizza yeymizmi? Allohi, vallohi 8 mingga bitta lavash olamiz. Asha 80 mingga xarj qilsak, uyda to'yib 3 kishilik chiqadi. Bo'kib biqib yeymiz. Kelinglar pizzaga jonlarim. Mana yana bittasi. Birinchisini xalqqa tarqatdim. Yarim yedim, mana. Yana ichkarida bor pishyapti. Kelinglar jonlarim, günaydin qahva oldiga.